السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله واتوب إليه. استغفر الله واتوب إليه. استغفر الله واتوب إليه. اللهم أنت السلام عليك السلام من دواق المدن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين. استغفر الله واتوب إليه. استغفر الله واتوب إليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان الله. هل تجمعنا؟ Zikir qilishni unutma. Ha, zikir. U qanday qilinadi, Nusaka? Xuddoy jon kabi. Subhanalloh 33 marta. Subhanalloh, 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 subhanalloh. 12, 13. Ah, buni yana takrorlashim kerak. Ha, mening barmoqlarim. Subhanalloh, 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 subhanalloh. Barmoqlarim tugadi. Subhanalloh. Hay, anda, boyaqa kel, kel, kel. Ha, kel. O'tir. Ra, shovqin qilma. Nechi marta zikr qilganim esimdan chiqarib qo'ydim. Xabakajon, meni kechiring. Subhanalloh. Subhanaka Allohumma va bihamdika astaghfiruka va atubu ilayk. Hoyjon, bu ibodat nima? Biz namozni tugatdik, lekin siz hali ham davom etdingiz. Hoyjon ko'p ibodat qiladilar, keyin hoyjon ko'p zikr qiladi. Ha, azizam. Zikrni to'liq shaklda qilish kerak. Tasbih, takbir va tahmid. To'liq zikr nima oyijon? Nusa, zikr va uning ma'nosini bilasanmi? Ha, oyijon, bilaman. Tasbih, subhanalloh. Bu Allohning pokligini anglatadi. Takbir, Allohu akbar. Alloh eng buyukdir. Tahmid. Alhamdulillah. Deganimi? Ha, bu Allohga hamdlar bo'lsin degani. Ha, to'g'ri, aqlli o'g'lim. Shuning uchun har birini 33 marta qaytarish kerak. 33 marta? Lekin bizda faqat 10 ta barmoq bor, oyijon. Ha. Agar 33 ta barmoqimiz bo'lmasa, biz nima qilishimiz kerak, oyijon? Shuning uchun bu yerga e'tibor qaratamiz. Ha? Yurakka? Shoshilmang, Allohdan so'rang. Zikr va duo qalbdan chiqishi kerak. Shubha va shaytonning vasvasasidan qutulish uchun. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu rivoyatida men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tasbihni o'ng barmoqlari bilan sanayotganini ko'rganman deganlar. Faqat o'ng qo'l bilan mumkinmi, oyijon? Ha, bu. Qani, qo'lingga qara. O'ng qo'lingning barmoqlarini ko'r. Har bir barmoq uchun nechta chiziq bor? Yo'q, buni hisoblashingiz kerak. 31 32 33. 33. To'g'ri ekan, oyijon. 33 marta ekan. Mashalloh, qanday ajoyib, oyijon. Oson ekanmi? Ha, Alloh barmoqlarning chiziqlarini zikr qilishimiz uchun oson qilib qo'ygan. Unday bo'lsa, ikkita qo'limizni ishlatishimiz kerak emas ekanmi, shunday oyijon? Oyijon, siz juda aqllisiz. Qalbdan chiqarib va boshlaymiz. Subhanalloh, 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 subhanalloh.
Allahu akbar, Allahu akbar. Men tugatdim. Qolganlar qani? Faqat raqa qolib ketibdi-da.